Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'shiqbozlar, qo'chqor ishqbozlari. Qo'chqorlar udordan chiqaring Sardorbek degan obunachilarimizga qo'ylar udorlarni olib kelibdilar. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqoron tumani Shovondamiz. Bugun mana Baxtiyor akam xonadonlaridamiz. Hurmatli obunachilar, bugun Baxtiyor akamiz qo'ylar nomeradilardan ham kelgan ekanlar. Bu qo'ylar narxi nechi bo'ldi? Sigalar qanaqa, yebishlari yaxshimi? Hamma ma'lumotini Baxtiyorjon akamga o'zlarida olib berish kerak qilaman. Videoni albatta oxirigacha ko'rib, yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirish unutmang. Hurmatli obunachilar, hammaga kun xayrli bo'lsin deya, bugun hafta kuniga juma 31 mart 2023 yil. Hammangizga jumangiz muborak bo'lsin. Baxtiyor yormang. Qo'ylar olib keldingiz. Va son nechta berdi? 11 dona. 11 dona, hammasi qo'chqor. Nechta o'likdan bular? 12 o'likdan. 12 o'likdan. Chiyorgandan bormi yo endimi? Chiyorgandan ham bora. Chiyorgan. Tashiyor shu boshlagan o'zi. Zot qanaqa bo'ladi? Zot Edilboy. Edilboy arashan, ha? Edilboy arashan. Arashan bo'lmasa ham Edilboy. Edilboyda endi. Arashan endi. Ular tirib yozdinglar, nechi kilo chiqadi endi? 75 kilo, 70 kilo. 70 plus, ha? 75 chiqadigani ham bor. 65 bitta yarimta bo'lsa kerak. Bitta yarimta 65 ham chiqadi. Nechi kun bo'ldi bular kelganiga? Bular kelganiga kecha keldik-ku. Kecha yetib keldik, junlarni oldirib qo'ydingiz. Oldirib. Yebishar qil ekan, sinovdan o'tdimi? Konkret yebiz. Xudolasi uyaltirmaydi-ya? Nechi kun garantiya beramiz yebichiga? Yebichiga bir hafta garantiya beramiz. Bir hafta garantiyasi bor-a? Bor. Bir hafta garantiyalari bor. Vitaminlar qilinganmi yo endimi? Vitaminlar qilingan, yana uyga borib qo'yishadi. Qilingan-a? Biz qildik o'zimiz. O'zingiz qildirib qo'ydingiz, olib borib boshda bo'ldi. Akalar rasot qilmaysizlar, olib borib bosrang bo'ldi, qo'ya qo'shgan ham aytaveradi. Mana qarang, mana. Son nechta dedingiz hozir? 11 ta. 11 dona. Hasan so'ragan emas-ku? Mana. Jonlarni ko'ringlar, chiroyligini, dumbalarni ko'ringlar. Hasan. Mana shu bo'ylar qanaqa? Nechi chiqadi? 85 plus. 85 plus, ha? Bunaqasiga 90 plus. Bunaqasiga 90 plus, ha? 90 plus. Metr kecha o'lchab ko'rdik-da bu. Tishini ochib ko'rsatib qo'yingchi bir. Tishini ham ko'rsatib qo'yasan. Ko'ring tishini. Mana. Hali qo'zi, o'saveradi hali. O'sadi. Bu ham qo'zi. Bu ham qo'zi. Chiyorgani bormi hozir ko'rsatib qo'yilishi bir? Ko'rsatamiz. Chiyorgani. Chiyorgani ko'rsatib qo'yamiz mana. Jonlarlar, udorlarni kelib turmadi, obunachilar, shoshilib qolamiz. Nomeradini olaman deganlarga mana. Chiyoribdi mana shu. Ha, yangi. Mana shu yangi chiyoribdi mana. Suyagi zo'r ekan, suyagi. Mana shu nechta chiqadi mana shu? Mana shu ham 76 kilo, 77 kilo chiqadi. 76, 77 chiqaradi-ya. Juda boqishga kelganda bular. Boqadiganda bular-a? Nimasi qilib boqadi? Bitta odam olib boqsa bular-a, soni ham ozroq. Yemni ko'tarsa bo'ladi. Endi ham ketadi bular. Jonlar ko'ringlar. Bo'yi shunchalik hozir. Ha, aka. Buni ko'ringlar mana. Like deyapti qo'ylar, like mana. Baqovatligini ko'ringlar. Suyagini ko'ringlar mana. Mana shu qo'ya qo'shgan aytaveradi. Ha, juda yetadi. Qo'ya qo'shgan juda yetadi, dumbani ko'ringlar. Chin ochib qo'yingchi buni. Biroy 1.5 mo'y. Bu ham o'zi. Bu ham o'zi yorishi yipapti-ya. Silindr ravishda yesa yemdi biroy 1.5 mo'y. Ha. Dahshat o'zgarib ketadi. Xudo xolasa zo'r o'zgarib ketaveradi. Baxtiyor aka, endi bular nechi pul qilib beramiz optimiga bo'lsa? Optimiga aytdim. 32 daq beramiz. 3 million 200 ming naqd beriladi-ya, kami bor. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Endi tera olaman degancha bitta ikkita olaman degan mana shularni. Olaman deganda ham chichapcha ag'i-bag'i kelishaveramiz. Kelishadigan joyi bor chichapcha. Kelishadigan joyi bor. Agar optim bo'lsa 3 million 200 mingdan tushib beriladi-ya. Beriladi. Dastakasini qayergacha qilib beramiz? Dastakasi Samarqandga. Samarqandgacha bor. Samarqandgacha dastakalar bor, hurmatli obunachilar. Qashqadaryoga ham beriladi. Qashqadaryolarga ham olib beriladi. O'zbekiston bo'ylab beramiz endi-ya. O'zbekiston bo'yicha beriladi. O'zbekiston bo'yicha Liboyga ham beriladi. Yana endi ko'proq olaman deganlar, yana yangi partiyalar bormi? Keladi. Hala bora yana. Ha, bunisiga uskut qilmay qoldim yo boshqa bo'lsa, tugagandan keyin qildigan bo'lsa, yana topib beringlar. Kelaveradi. Xudo xolasa yangi partiya yana kelyapti-ku, hurmatli obunachilar, ko'proq olaman deganlarga. Endi bir nomer aytib olingchi. 97lik. 97lik. 270. 270. 21, 21. 21, 21, ha? 97lik yana. 97lik. 370. 370. 27, 27. 27, 27. Ikkovida ham Telegram, WhatsApp bor. Telegram WhatsApp imomi bor. Ish vaqtingiz 24 soat. 24 soat. Hurmatli obunachilar, mana shu ekrandagi nomerlarga 24 soat aloqa chiqaramiz. Baxtiyor aka, xudo xolasa arzon qilib beradilar. Bittadan like-lantirsizlar deb bostiramiz. Qo'yda havas qilinglar bo'lsa, xudo xolasa kanalga podpisatsiya bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, salomat bo'ling.